koinot kutubxonasi qadimda dengizchilar yoki sahrodagi karvonlar yulduzlarning joylashishiga qarab yo'lni aniqlashgan yulduzlarni o'rganib ularning xaritasini chizib beradigan kishilarni esa munajjim deb atashgan bilasizmi yulduzlarning ham yulduzi ya'ni mashhurlari bo'ladi qutb yulduzi ana shundaylardan biri chunki u o'tgan davrlar mobaynida ko'plab adashganlarga yo'l ko'rsatib o'z manzillariga eson omon yetib olishlarida ko'makchi bo'lgan qutb yulduzi osmondagi eng yorqin yulduzlardan biri bo'lgani uchun uni topib olish qiyin emas olimlarning aytishicha kunlar oylar ba'zan yillar o'tishi bilan yulduzlarning samodagi o'rni o'zgarib turar ekan faqatgina qutb yulduzi o'z, oz joyidan hech qachon jilmaydi doim osmonning shimoliy qismida yaraqlab turadi shunday o'ziga xos xususiyati tufayli sayyohlar qutub yulduziga qarab shimol janub sharq va g'arbni aniqlay olishgan qutub yulduzi katta ayiq yulduz turkumiga kiradi u quyoshdan bir yuz yigirma marta katta bo'lib o'n ming marta kuchliroq nur taratadi odamlarga yo'l ko'rsatib turgani uchun uni yo'lchi yulduz deb ham atashgan juda olisda bo'lgani bois ushbu yulduz nurlari yergacha to'rt yuz yetmish ikki yilda yetib keladi bu galgi safardan ahmadning umidi katta chunki qutub yulduzining ikkinchi nomi yo'lchi balki, yulduz edi balki shu yulduz haqiqatda qahramonlarimizga to'g'ri yo'lni ko'rsatar ahmad shu haqida o'ylarkan ko'ngli yorishib ketdi uning nazarida koinot kutubxonasining ayni shu yulduz yaqinida joylashganida o'ziga xos ma'no hikmat borday edi koinot kutubxonasi xuddi koinot muzeyi kabi butun bir sayyoradan tashkil topgan bo'lib sayyoradagi har bir bino kutubxonaning bir qismi edi bu binolarda milliard yillar davomida koinotda nashr qilingan barcha kitoblar saqlanadi hatto yerda chiqarilgan kitoblarni ham bu joydan osongina topish mumkin biznikilar izlayotgan ko'rsichqon nafaqat kutubxonaning balki galaktikaning eng qari maxluqlaridan edi uni topish qiyin bo'lmadi ko'rsichqon sichqon markaziy binoning o'quv zalida mutola bilan band ekan biznikilar uni ko'rib hayratdan yoqa ushlab qoldilar chunki ko'rsichqon kitobni ko'zi bilan emas balki qo'llari bilan o'qirdi yo'q bu ko'zi ojizlarga mo'ljallangan braylcha yozuvdagi kitob emasdi u oddiy kitobni paypaslagancha o'qirdi qahramonlarimiz ko'rsichqonga qanchalar baland ovozda salom berishmasin u pinagini buzmadi axiri qo'mondon dordan uni turtib mutolaadan to'xtatdi salom alikdan keyin muddaoga o'tildi sizning oldingizga juda uzoqdan uchib keldik biz galaktika xaritasining to'rtinchi qismini qidiryapmiz bizga yordam bering so'ng ko'rsichqon ular qayerdan qanday kelganini va xarita nima uchun kerak ekanini so'radi u mehmonlar ichida yerlik odam borligini eshitib quvonib ketdi yer odamlar haqida ko'p o'qiganman ayniqsa arasu beruniy va nyutonning kitoblarini o'zgacha zavq bilan mutolaa qilaman dedi yon atrofni burni bilan iskab ahmadni topib olgan ko'rsichqon siz izlayotgan moviy tosh galaktikadagi eng noyob va eng sirli modda hisoblanadi hatto toshni bir vaqtlar yerliklar ham qidirishgan ekan yerlik alkimiyogarlar uni falsafa toshi deb atashgan yerliklar bu toshkada, cha, tosh haqida o'zga sayyoraliklardan eshitishgan bo'lsa kerak menimcha o'sha tosh haqiqatda mavjud uni har davrda hamma mahluqotlar qidirishini bilaman lekin shu yoshga kirib biror kimsaning moviy toshni topgani haqida eshitmadim kitoblardan esa bu tosh haqidagi afsonalarni o'qidim xolos xaritachi u haqida ham o'qiganmisiz so'radi ahmad ha albatta ko'p o'qiganman u o'rnidan turib ahmadga ke yaqinlashdi katta qo'llari bilan bolaning yuzini paypaslab ko'rdi sening bu yerga kelganingni eshitib xursand bo'lib ketganimning boisi bor chunki kuni kecha sen haqingda qiziq bir ma'lumotni o'qib qoldim men haqimda aniqrog'i odam haqida qanday ma'lumot ekan qiziqib so'radi ahmad kel yaxshisi o'sha kitobni o'zing o'qib ko'r ko'r sichqon tokchadan katta bir kitobni olib stol ustiga qo'ydi va kerakli sahifani ochdi ammo bu kitob o'zga sayyoraliklar yozuvida edi mana bu ko'zoynakni taqib kitobni o'zing bilgan alifboda o'qishing mumkin ko'r sichqon tortmadan oddiy ko'zoynak olib uzatdi va so'zida davom etdi bu kitobni uncha taniqli bo'lmagan bir tarixchi yozgan kecha menga uning yozganlari cho'pchakdek tuyulgandi bugun esa iltimos mana shu joyni ovozingni chiqarib o'qi ahmad ko'zoynakni taqqanida kitobdagi yozuvlar o'zgarib o'zimizning lotin yozuvi paydo bo'ldi keyin ahmad ovozini chiqarib o'qiy boshladi bu voqea meni juda qiziqtirib qo'ydi keyin xarita haqida bobomdan so'radim bobom esa o'z bobosidan eshitganlarini aytib berdi afsonalarga ko'ra meriyalik yigit xaritani yashirish uchun galaktikaning olis bir burchagidagi quyosh degan yulduzning yoniga uchib boribdi keyin afsonaviy yer sayyorasiga qo'nib xaritani o'sha joyga yashiribdi shu joyga kelganda ahmadning tovushi titray boshladi kuchli hayajondan tomog'i bo'g'ilib so'zlarni bazvor o'qiy boshladi ba... ba -ba, bob bobomning aytishicha yerda odam degan maxluq yashar yashar ekan yigit xaritani shu odamni barmoq shu odamning barmoqlariga yashirib qo'yibdi ahmad bir muddat kitob sahifasiga tikilib qarab qoldi endi u tovush chiqarmay matnni qayta o'qiy boshladi so'ng titroq qo'llari bilan kitobni asta yopdi arang boshini ko'tardi atrofdagilarga bir bir qarab oldi sheriklarining unga qarab taxtaday qotib turganini ko'rdi faqat ko'rsichqongina xotirjam miyg'ida jilmayib turardi ahmad katta qiyinchilik bilan ular tomonga butun tanasi bilan o'girildi hayajon bilan sekin cho'ntagidan xarita bo'laklarini chiqardi titroq bosgan qo'llari bilan bo'laklarni stol ustiga qo'yib bir biriga uladi xarita o'rtasidagi tangadek keladigan ochiq joyga razm soldi endi boshqalarning ham ko'zi shu tangadek joyga qadalgan ahmadning keyingi harakatini intiqlik bilan kutishayotgan edi ahmad o'ng qo'lining bosh barmog'ini shu tangadek joyga ohista bosdi shunda birdan xaritaning ulangan choklari yaraqlay boshladi keyin bu yaraqlash butun xaritani qamrab oldi judayam yorqin va sehrli nurlar xuddi soch tolalaridek xarita ustidan unib chiqa boshladi bu nurli soch tolalari borgan sari uzunlashib qalinlashib bir zumda butun o'quv xonasini qamrab oldi so'ng bu nurdan sekin asta galaktikadagi yulduz va sayyoralarning kichkina modellari ajralib chiqdi shu tarzda katta o'quv zalida somon yo'li galaktikasining kichkina modeli xaritasi vujudga keldi xaritaning ochilishi judayam g'aroyib ta'rifi yo'q hodisa edi o'quv zalida bunga guvoh bo'lib turganlarning bari sal qolsa aqldan ozay dedi bir muddat ular joylaridan ham qo'zg'ololmay tosh qotib turishdi chunki ularning yon atrofida uchib yurgan yulduzlar xuddi rostakamga o'xshar tegib ketsang kuydiradigandek tuyulardi bu sukunatni ahmadning o'zi buzdi margo men qo'limni qimirlata olmayman xarita o'chib qolishi mumkin siz katta magellan bulutini izlab topishga harakat qiling karaq bo'lib qolgan margol ahmadning gapidan so'ng bir necha soniya jim turdi keyin uni moki asta turtib qo'ydi margol uyqudan cho'chib uyg'ongan odamdek o'ziga keldi hozir deb shunchaki qo'llarini qimirlatganda xarita ham xuddi globus singari aylana boshladi margul aylantira aylantira katta magellan bulutini so'ng uning ichidagi gamma oltin baliq yulduzini qidirib topdi shundan keyin yulduzning ustiga barmog'ini tekkizganda yulduz ustida uning koordinatalari paydo bo'ldi birdan xarita ichida boshqa bir xarita paydo bo'lib oltin baliq yulduziga olib boradigan yo'lni ravshan ko'rsatib berdi moki shu yo'lni xotirangga saqlab qo'yishing kerak dedi ahmad moki shu zahoti ko'zlaridan taralgan lazer nurlari bilan xaritani skaner qilib oldi bo'ldi men uni xotiramga joylab qo'ydim ahmad hammasi risoladagidek ekaniga amin bo'lgach xaritadan barmog'ini oldi xarita nurlari shu zahoti so'ndi qara ya xaritani shuncha vaqtdan buyon barmog'ingda olib yurgan ekansan dedi haligacha hayajonini bosolmagan margo aql bovar qilmaydi ya qo'mondon holsizlanib kursiga o'tirib oldi shu kunlarda koinotda ko'z ko'rib quloq eshitmagan narsalar bo'lyapti o'zi bu Bo vaqtda ahmad o'zining barmoq izlariga sinchiklab qarash bilan band edi u oldin ham bu izlarga ko'p qaragan lekin o'sha kezlarda bu sirli izlar zamirida galaktika xaritasi yashiringan ekani xayolining bir chekkasiga ham kelmagandi ammo bugun u barmog'idagi maxfiy kodlarning sirini anglab yetdi shu mo'jaz barmoqlarida galaktikaning bir bo'lagini olib yurganidan faxrlana boshladi o'zining naqadar kerakli va muhim inson ekanini his qildi shu kuni qahramonlarimiz biroz hordiq chiqarib olishga qaror qilishdi chunki endi ular uchadigan manzil bir yuz oltmish to'qqiz ming yorug'lik yili uzoqligida edi aslida bunday masofani abadiyatga tenglashtirish ham mumkin zero galaktikaning u boshidan bu bo boshigacha bo'lgan masofa yuz ming yorug'lik yilini tashkil qiladi katta magellan buluti esa bizning somon yo'li galaktikasidan ham tashqarida ancha olisda joylashgan bunday uzoq yo'lni bosib o'tish galaktikada hali biror bir fazogiriga nasib qilmagan